Men bugun Parij markazidaman, Bahor Budo bilan. Bahor asli xorazmlik Gurlandan, lekin Fransiyada yashaydilar ko'p yillardan beri. Ular O'zbekistonda turizmni rivojlantirish bo'yicha, ya'ni turizmning yangi turlarini rivojlantirish bo'yicha ko'p yillardan beri bir loyiha ustida ishlayaptilar va ancha Fransiyada ham bu borada ancha ishlarni qilganlar. Mana shu borasida Bahor sizdan so'ramoqchi edim. Tushuntirib bersangiz, qanday turizm turi bu? Hozirda biz avvalambor assalomu alaykum. O'zbekistonda Fransiyada turib ekologik turizmni, ya'ni solidarniy turizmni rivojlantirish bo'yicha ishlayapmiz. Bu proyekt ustida уже hozir 5-yil ish, ya'ni nima deydi? Olib boryapsizlar? Ish olib boryapmiz, o'rganyapmiz, chunki biron rejani amalga oshirishdan oldin bizga marketing o'rganish juda muhim narsa. Keyin yangi narsa taklif qilish bozorga, ya'ni bozorni talabini o'rganib chiqqan holda biz O'zbekistonda ekologik turizmni rivojlantirish niyatimiz bor. Nima bu o'zi ekologik turizm? Ekologik turizm fransuzlar nuqtai nazaridan qaraganda bu haqiqiy aksiyalarni o'tkazish, ya'ni tabiatni muhofaza qilish, tabiatni yaxshilash, shu orqali iqtisodiy yordam olib kelish aholiga. Ya'ni O'zbekistondagi qandaydir hududni tanlaysiz-da, ana o'sha yerda ekoturizmni rivojlantirasiz. Ha. Qanday masalan, qayerda qilmoqchisiz buni? Hozirda bizning niyatimiz Xorazmda ekologik turizmni rivojlantirish, chunki birinchidan o'zim shu anaqa viloyatdan chiqqanman, ikkinchidan bizda eng katta muammolardan biri global muammo deyishim mumkin, bu Orol fojiasi ko'pgina kasalliklarga sabab bo'ladi. Ham daraxtlarni qurib ketishiga sabab bo'ldi. Shu ekinlarga ta'sir qildi. Ekinlarga ta'sir qildi. Yerni sho'rlanishini ko'paytirdi. Bizda anaqa Xorazm, Qoraqalpog'iston respublikasida bizning niyatimiz shu o'zimizni hokimiyat bilan yoki O'zbekiston boshqaruvchi hukumati bilan birga ishlash, ya'ni bir umumiy qiziqishni topish. Ulardan biz hozir so'radik, bizga bir yer ajratilishini, o'sha yerni o'rganib chiqib, yerni sharoitidan kelib chiqqan holda o'sha ko'kalamzorlashtirishni rivojlantirishga o'zimizni hissamizni qo'shish. Bu bilan birga biz o'zi ya'ni fransuzda bozordagi talabga javob bera olamiz, chunki bu hozirda Fransiyada juda ham Katta talab, boshqa narsa ko'rsatish. To'g'ri, bizda Xorazm, Xiva, Buxoro, Samarqand bor, bu shaharlarni ham ko'rish kerak, lekin bularning niyati haqiqiy insoniy aloqalarni o'rnatish, haqiqiy aholini turmush sharoitini ko'rish va birga yashash bir necha kun. Bu degani, agar biz bu turizmni rivojlantirsak, iqtisodiy tarafdan katta foyda keltirishi mumkin, ko'pgina ish o'rinlari ochib berishi mumkin bizga bu proyekt. Lekin qanday qilib, masalan, fransuzlarni bu yerda mana shunday dabdabali hayot kechirayotgan fransuzlarni olib borib, masalan, aytaylik Gurlanda qandaydir qishloqda yashashini tasavvur qilish mumkin? Qanday ular bu narsaga qiziqadimi o'zi? Hozirda Fransiyada juda qiziqish katta, chunki bularda hayotini ko'rib turibsiz, juda komfortli hayot. Bular уже boshqa narsani qidiryapti, ya'ni haqiqiy hayotni qidiryapti. Bu yerda hozir ko'rsangiz, har bir oilaga kirsangiz, internet, kompyuter, hamma narsasi bor. Bular boshqa narsaga qiziqishadi, yangi narsani kashf qilish niyatida. Buni bekordan bekorga aytayotganim yo'q. O'tgan yili men o'zim eng prestijli biznes skulda o'qib chiqdim. O'sha yerda ham men hayron qoladigan tarafim o'zi qanaqadir haqiqiy nima deydi, elitlarni maktabi bo'ldi, lekin meni hayron qoldirgan joyi, yuqori tabaqalarni hayron qoldirgan joyi shu yoshlar hozir shu nima deydi, hamdardlik yoki o'zini foydali his qilish anaqasi o'zida hissiyoti juda kuchli. Shu bilan birga har bir o'qish boshlanganidan keyin ular 6-8 oyga anaqaga praktikaga ketishadi, rivojlanayotgan davlatlarga har xil hayotni ko'rib keladi, ham o'zini insoniy boyligiga nima deydi, tajribasi oshadi, ham boshqalarga o'zini foydasi hissi bir narsani foydalanishiga o'z hissasini qo'shgisi keladi. Ya'ni boya aytayotgandingiz, mas'uliyatli inson bo'lib yetishish uchun o'zini nima deydi,
rivojlantirish uchun hech qanaqadir talabsiz birovga yordam berish nima deydi shu anaqa hissiyot hozir juda kuchli yoshlarda ayniqsa ham bu proyektda faqat bu yoshlar emas biz O'zbekistonga hozir bizani o'rganib chiqishimiz bo'yicha 80% yoshi kattalar ya'ni pensionerlar boryapti bizani niyatimiz shu nima deydi turizm bo'yicha o'sha klientlarni ya'ni yerda klient desa ham bo'ladi anaqasini ko'paytirish varianti deydimi nima deydi shuni ko'paytirib guruhlarni ko'paytirish pensionerlar emas yoshlar ham oilalar ham agar xudo xohlasa shu proyektni amalga oshirsak bizni niyatimiz yoz oylarida ham shu turistlarni O'zbekistonga jalb etish lekin ular borsa u yerda masalan aytaylik bir qishloqqa borib turishsa qanday bo'ladi bir hovlida turishadimi ular va u yerda masalan ekin yetishtirishda qatnashadimi yoki qandaydir ish qiladimi ular turist hammasida qatnashgisi keladi hozirda talab shu masalan bizani non yopishimizni ko'rish ovqat qilishimizni qanday sharoitda qilishimiz ularga hammasi qiziq qanday dehqonchilik qiladi o'zbekistonda fransiyada qanaqa fransiyada texnologiya kuchli bizda hali u darajaga yetgani yo'q lekin ularga hamma narsa qiziq keyin o'sha yerlarda biz atelye tashkil qilishimiz mumkin bu master klass deyiladi adashmasam hunarmandchilik bo'yicha to'qimachilik yoki gilam to'qish yoki ovqat qilish yoki qanaqadir ya'ni fransuz mutaxassislari borib qiladi uni faqat nafaqat fransuz mutaxassislari o'zimizni mutaxassislarga ham ko'rsatishlari mumkin shu qishloq sharoitida qanaqa odamlar yashaydi qanaqa ayollar qanaqa bolalar yashaydi keyin nima deydi ularga o'sha o'zimizni aksiyalarimizni ko'rsatish chunki biz uchun borgan turist qaytib kelganda biz uchun haqiqiy elchi u bir turist ikkinchi turistni olib keladi keyin u unga gapiradi eng yaxshi nima deydi tan olingan reklama bo'ladi bizga chunki borib ko'rib kelgan odam yaxshi gapirib beradi yaxshi biladi endi bizda hozir mana prezident Mirziyoyev ham gapiryapti bu haqida O'zbekiston hukumati ko'p gapiryapti ziyorat turizmini rivojlantirish deyilyapti va masalan musulmon davlatlaridan O'zbekistonga kelib Imom al-Buxoriy yoki qandaydir qadamjolarni ziyorat qilish bilan ancha odamni jalb qilsa bo'ladi deyishadi ekoturizmning salohiyati potensiali qancha shunga teng desa bo'ladimi masalan g'arbdan olib boradigan bo'lsangiz shunchalik hozir g'arbda endi bilmadim ziyorat turizmiga qanaqa qiziqishadi lekin ekoturizm hozir juda nima deydi tendensiya juda kuchli buni belgiyada ham anaqa qarab ko'rish mumkin niderlandiya gollandiyada ham qarab ko'rish mumkin germaniyada ham qarab ko'rish mumkin ekoturizm haqiqiy nima deydi hozir bizda potensial bor o'zbekistonda shuni rivojlantirishga keyin hozir talab ham juda katta chunki har bitta sayohat qilgan odam o'zini biron narsaga foydasi tegishini xohlaydi nafaqat u bizga pul olib keladi nima deydi u undan ko'p narsa olib ham ketadi bizda nima deydi bizani to'g'ri bizni madaniyatimizdan kelib chiqqan holda biz o'ylashimiz mumkin hech narsa bermaymiz yo'q u boshqa narsani ko'radi boshqa hayotni ko'radi bu juda talab kuchli men hozir buni даже qiyoslashim ham mumkin emas hozircha o'sha ziyorat turizmi bilan endi aytaylik bordi fransuz sayyoh yoki fransuz oddiy odam talaba qishloqqa bordi u yerdagi qiyinchiliklarni ko'rdi chunki aytish kerak masalan ekin yetishtirish oson emas xorazmda paxta yetishtiriladi fransiyada esa agrar sohasi juda rivojlangan ular qanday o'zbekistonga mana shu jihatdan yordam berishi mumkin albatta bu volontyorlarni hozir topish qiyin emas fransiyada o'sha foydam tegsin biron davlatga biron joyga deyilgan buni balkim keyin nima deydi praktika almashishar o'zlari siz birga topibsiz bitta shunday bizda hozir ikkita komanda hozir menda ikkita komanda bitta yigitimiz bor u o'zi haqiqiy ekolog daraxt bo'yicha specialist a ikkinchisi hozir Lyon shahar hokimiyati tomonidan topildi endi uchrashaman xudo xohlasa ular haqiqiy yer bo'yicha yer o'rganib chiqadigan ekologlar albatta yordam berishadi endi hozir qanday bosqichdasiz bu loyihangizda xorazmga ham borib kelibsiz va u yerda mahalliy boshqaruv vakillari bilan gaplashibsiz fransiyada allaqachon sizga dastak berilibdi qanday bosqichdasiz hozir hozirda biza o'tgan safar sentyabr oyida borganimda xorazm viloyati hokimini uchratib proyektni gapirib berdim og'zaki tasdiq bo'ldi har qanday nima deydi qo'llab quvvatlashga rozimiz deyishdi keyin
yana ipakchilik bo'yicha ministrni ham uchratdim, ularga ham gapirib berdim, chunki biz ana ekat proyektimizda haqiqiy niyat, o'zimizning niyatimiz shu tutzorlarni oshirish. Chunki bizga bu ipakchilikni rivojlantirishga ruxsat beradi. Ipakchilik bu ipakka hozir jahon bozorida talab juda katta. Hozircha bizni quvvatlab qo'llab-quvvatlashyapti O'zbekiston taraf, Lyon shahar hokimiyati ham. Hozirgi vaqtda hozir saytimizni tayyorlayapmiz. Keyin yana konferensiyalarga tayyorgarlik ketyapti. Yana noyabr oyidan boshlab 3-4 ta salonga qatnashamiz. Yarmarkalarga qatnashamiz, o'sha Parijda emas lekin. Keyin o'sha internet biznesini rivojlantirish. Juda yaxshi. Endi siz o'zingiz Fransiyada ham shunday boshqa bir loyihalar bilan shug'ullanar ekansiz. Bu shu mahalliy aholini ishga jalb qilish, ayniqsa davlatdan imtiyoz olib ishlamay o'tiradigan ayollarni mana shu haqida ham gapirib berasizmi? Qanday buni amalga oshirasiz? Bu assotsiatsiyani men 2.5 yil oldin tashkil qilganman, chunki men yashab turgan joyda ko'proq o'sha chet eldan kelgan ayollar bor, qo'lida hunari bor, lekin tilni gapirmaydi. Meni niyatim ularni integratsiyasini, jamiyatga integratsiyasini tezlashtirish edi. Bularni o'sha qo'lidagi bilimidan foydalanish. Bu proyektni Lyon shahar hokimligi bilan amalga oshirdim. Bularni hozir bizda o'sha tikuvchilik sexi ochyapmiz, hozir ketardi, xohlasa. Kelib ular tikish bilan shug'ullanishadi. Keyin bitta dizaynerimiz, nima deydi, modelistimiz bor, bizga qo'l kroykalarni olib kelib beradi ekan. Keyin bularni ayollarni men o'zim o'sha assotsiatsiyada hozir direktori bo'laman. Ularni o'sha bir hunarga o'rgataman. Hunar o'rgataman, ya'ni tikishni, o'sha kiyimlarni qanday. Siz o'zingiz o'z tikuvchilik bilan shug'ullangansiz, shuni o'rgata olasiz. Men soham, haqiqatda o'zimni soham tikuvchilik dizaynerlikdan. Keyin bularni ne tolka o'sha atelimizda o'tirg'izib qo'yaman, bularni boshqa joyga ham olib boraman. Masalan, Fransiyada hozir shulk ipak mahsuloti juda kuchli. O'sha atelyerlarni borib ko'ramiz, kim qanday qiladi. Keyin bu yerda anaqa krujva deydi, o'zbekchasida bilmayman nima deydi. O'sha krujva materiallari bilan atelyerlarimiz bilan bilmasangiz men ham bilmayman krujvani o'zbekchasini. Hamkorliklarimiz bor. Biz har doim nima deydi, regulyarni o'zimizni bilgan narsamizni, praktikamizni ular bilan alishtirib, bilimimizni boyitib kelamiz. Bu o'sha bir yildan beri davom etyapti. Va bunga Fransiya hukumati dastak bergan-a sizga? Fransiya hukumati ko'p tomonlama bizga joy masalasi bo'yicha, anaqa pul masalasi bo'yicha juda ko'p anaqa nima deydi, qo'llab-quvvatlashlar bo'lgan. Mana shu ekoturizmni O'zbekistonda rivojlantirmoqchiman deb fransuzlarga aytganingizda qanday qabul qilishdi ular? Qiziqish bo'ldimi ularda? Albatta. Olib borgansizmi fransuzlarni? Hozir o'sha klientlarni jo'natishni boshladik. Boshladingiz? Boshladik. Ular qayerga borishdi, nimalarni ko'rishdi? Bizani niyatimiz ularni o'sha Xorazm viloyatida ko'proq ushlab turish, chunki qancha turist ko'p qolsa, shuncha iqtisodga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun hozir nima deydi, Nukus bilan o'sha Xiva orasida Gurlanda joylashimiz ham bu anaqa bekor gap emas, chunki bizaga o'rtada biror narsani ko'rib ketish bo'ladi. O'sha bizani ko'proq shu Xorazm viloyati Qoraqalpog'istonda sotamiz, chunki Buxoro Samarqandga sal ko'proq keladi Xorazmga qaraganda, bizani cho'l ajratib turgani uchun. Lekin bizani nima deydi, urg'imiz Xorazm viloyatida ko'proq. Yoqdimi ularga? Albatta yoqdi. O'zimni xo'jayinim ham hozir 6 marta borib keldi. Fransuz xo'jayiningiz 6 marta borib keldi, unga ham bu ekzotika bo'lsa kerak. Qaytib ketishadi yaqinda xudo xohlasa, bir 4-5 oyga. Endi baribir qaltis joylari bor, aytaylik g'arbda yashagandan keyin Gurlanda qishloqda hojatxona bo'lmasligi mumkin, ko'chada bo'lishi mumkin, bog'da bo'lishi mumkin. Bu narsalarga ular normal qarashadimi? Toza qilib qo'ysak hech qanaqa anaqa bo'lmaydi. Eng muhimi sal pal normalga olib kelish. Lekin biz bilamiz, shu O'zbekiston yosh davlat hali, hamma narsa nima deydi, Fransiya bilan qiyoslab bo'lmaydi O'zbekistonda. Shuning uchun hech kim ish ustidan kulmaydi buni. Va ular oddiy odamlar qanday yashashini ko'rishni istashadi baribir. Yana bir bor aytaman, O'zbekiston endi 27 yosh 28 ga kiradimi? Endigina mustaqil davlat. Endi bunday qaraganda qiyoslashimiz mumkin, 25-26 yoshda farzand qanaqa qiladi. Bizda ham xuddi hozir shunaqa davlat, hammasi yaxshi bo'ladi, lekin hozircha ustidan kuladigan odam o'zi yo'q O'zbekistonda. Meni atrofimda yo'q. Yaxshi. Biznesingizga rivoj tilaymiz.
omad hamma ishlaringizga. Katta rahmat Lyondan kelganingiz uchun. Rahmat. Rahmat sizga.